Assalomu alaykum, sizlar bilan Jumanazar Xushbakov. Bugun sizlar bilan qanday qilib sotuvlarni o'stirish to'g'risidagi sekretlarimizdan bittasi bilan bo'lishamiz. Agar mendan siz so'rasangiz, hamma sotuv haqidagi bilimlaringizdan eng muhimi qaysi desangiz, men sizga mana shunisini aytgan bo'lardim. Eng muhimi savollar so'rash. Demak, savollar so'rash bilan bog'liq bo'lgan 4 ta xato bor. Birinchisi, umuman savollar so'ramaslik. Mana misol uchun network marketing, ya'ni CTV marketinglarga borsangiz, sizdan hech qanday savol so'ramaydi. Gapiraveradi. PR, bir narsalar. Mana bunday narsalar bor, bunga obuna bo'lsangiz, mana bunday bo'ladi, buncha daromad topishingiz mumkin. Mana buncha daromad topishingiz mumkin, sizdan hech narsa so'ramaydi va gapiradi. Sizga qanchalik darajada zerikarli. Kim mana shunday holatga tushgan? Siz shunday holatga tushgan bo'lsangiz, demak, albatta meni bilasiz. Demak, birinchisi hech qanday savollar so'ramaslik. Demak, birinchisi hech qanday savollar so'ramaslik. Ikkinchisi xato savollar so'rash. O'zi bugun olasizmi? O'zi pulingiz bormi? Qachon olishni rejalashtiryapsiz? Hozir olasizmi? Pulingizni ko'rmayapti-ku. Mana shu kabi gaplar, demak, xato savollar so'rash sizni xaridorlaringizni sizdan olmasligiga sababchi bo'ladi. Birinchisi demak, savollar so'ramaslik, ikkinchisi xato savollar so'rash. Demak, uchinchisi savollar so'rash va javoblarni diqqat bilan tinglamaslik. Misol uchun ingliz tilini o'rganmoqchimisiz? Tinglamaydi, keyingi savol haqida o'ylab turadi. Demak, yana savol so'raydi, eshitmaydi, keyingi savol haqida o'ylab turadi. Demak, bu uchinchisi. To'rtinchisi, savollarni tinglash, eshitish va javoblar olmasdan turib, javoblar olmaslik yoki javoblarni, demak, gaplarida ishlatmaslik. Masalan, siz biznesingiz bilan bog'liq bo'lgan qanday 3-4 o'zgarish qilmoqchisiz yaqinda? Siz aytasiz, marketingni rivojlantirmoqchiman, sotuvni rivojlantirmoqchiman, mana narsa qilmoqchiman. Men sizni javoblaringizni ba'zi paytda ololmasligim mumkin. Masalan, sizga savol berdim. Qanday o'zgarishlar qilmoqchisiz? Hech qanday o'zgarish yo'q, hammasi yaxshi. Deb turib, keyingisiga o'tib ketishim mumkin. Kuchli sotuvchilar esa o'zlarini doktor sifatida ko'rishadi. Masalan, men biznesni doktor sifatida ko'raman o'zimni. Ya'ni biznesda kasallik bo'ladi, sotuvlar kam bo'ladi yoki marketingda xatolar yoki va hokazo. Demak, biznesda muammolar bo'ladigan bo'lsa, demak, biznesdagi muammolarni men aniqlab olishim kerak va aniqlab olishim uchun esa menga savollar kerak. Savollarni so'rayman. Sizni sotuv komandangizni yoki sotuvlaringiz bilan bog'liq bo'lgan bitta narsani yaxshilash mumkin bo'lsa, qaysi narsani yaxshilasa bo'ladi? Ular aytadi, "Yo, sotuv bilan hammasi zo'r, sotuvimiz zo'r" deydi. Tushunarli. Demak, men ularga savol so'radim, ular menga javob bermadi. Demak, men xohlagan, ya'ni muammosini bilib olishimga yordam bermadi. Keyin men so'rayman. Agar muammo bo'lganda edi, qaysi muammoni yechgan bo'lardingiz deb men qaytadan so'rayman. Yoki har xilcha paraphrase, ya'ni gapimni bir xil ma'nodagi gapni boshqachasiga beraman. Yaxshi, qaysi narsalarni yanada zo'r qilsa bo'ladi? Qaysi muammolarni eshitsangiz bo'ladi? Bitta savolni bir necha xil usulda berib, demak, javob olmagunimcha savol beraveraman. Demak, sotuvni o'stirish to'g'risidagi birinchi sekret, siz bilishingiz kerak bo'lgan sekret, to'g'ri savollar so'rash va savollarni diqqat bilan tinglash va savollar bergandan keyin savolni olib, gapimizda ishlatish. Mana misol uchun men so'rayman. Agar siz mana shu sotuv treningimizga nima uchun qiziqdingiz? Chunki men guruch sotmoqchiman, Xorazmdan guruch olib kelaman, guruchimni sota olmay qolaman deysa, men gaplarim davomida aytaman. Tushunarli, siz guruchlaringizni ko'plab sotishingiz mumkin. Bu treningimizga kelish orqali siz guruchlaringizni mana shuncha miqdorda sotishingiz mumkin deb, demak, eshitgan javobimni men gaplarimda ishlataman. Siz ham sotuvchi sifatida birinchi qilishingiz kerak bo'lgan ish, demak, ulardan savollar so'rash. Shunchaki ma'lumot berish yoki shunchaki ularga ko'proq ma'lumot berish emas, shunchaki yoki savol berib savolni eshitish emas. Sotuvning birinchi sekreti siz o'zingizni o'sha sotayotgan narsangizni, demak, biznes bo'lsa biznesdagi kasallik. Ingliz tili o'quv markazida, demak, siz administrator bo'lsangiz, uni ingliz tilisi bo'yicha qayerda kasallik joyi bor, qaysi joyini davolatsa bo'ladi, shu to'g'risida o'zingizni doktor sifatida ko'rishingiz va albatta savollar berishingiz kerak. Hech qachon savollar bermasdan turib, demak, ma'lumot berishga o'tib ketmaysiz. Demak, birinchisi savollar berish, ikkinchisi esa ertaga gaplashamiz. Ertaga mana shu videomizni davomini ko'rishingiz mumkin. E'tibor uchun rahmat. Sizlar bilan Jumanazar Xushbakov. Aytgancha, YouTube kanalimizda birinchi bor bo'lib turgan bo'lsangiz, obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, keyingi videomizni birinchilardan ko'rasiz. Yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike, do'stlaringizga ulashing. Sizlar bilan Jumanazar Xushbakov. O'zingizni ehtiyot qiling.